bazı saytlardan foyda gəm çıxıb oldu. Hamasını Telegram kanalımda təşəyibən, qaysı saytda foydaki çıxdı, qaysında yox. Və hamasi, oxırgi sayt çıxargan saytlarım foydaki çıxıyabız. Yəni, bundan təşqədən 2-3-də saytlarım borudu, o saytlardan foydaki çıxdik. Yəni, obunaçılarımız arar qanayabda sosisi. Xozir görüb çıxadın saytımızdan foydaki çıxılışımız imkaniyatı, yəni riski pasro bugən, imkaniyatı isə balantro bugən sayt. Birinchi bo'lib sizlar bilan tekin pullarimiz g'olibini aniqlab olamiz. Bilasizlar, har bitta videoda men 3 ta odamga tekinga pul o'tkazib beraman. Lekin bundan oldingi videomda pul o'tkazmagandim, chunki ayrim sabablarga ko'ra men nima deydi, video davomida charkashib qolganligim uchun aynan shu ish esimdan chiqib qoldi va ko'pchilik kommentariy yozmabdi. Faqat meni pul uchun kuzatayotgan odamlar o'sha yerda o'zi deyilib bilindi. Va mana endi hozir o'sha pul uchun emas, balki meni qo'llab-quvvatlash uchun kommentariy yozgan odamlar pul yutib olishi mumkin. Va mana ko'rishingiz mumkin, Abdul Quddus tugmacha degan odam, ya'ni Hoshimov akkaunt egasi bizdan Skromny Money obzor qildi deb yozib qoldirib 5000 pul yutib oldi. Keyingisi bo'lsa user akkaunt egasi bu odam ham 5000 pul yutib oldi. Keyingisi esa o'zim chiqib qoldim va yana keyingisini tanlayman. Va mana Shohidjon akkaunt egasi ham rahmat yozib qoldirib 5000 pul yutib oldi. Albatta biz bilan bog'lansa kartalarga pullarni o'tkazib beramiz. Bugun ko'radigan saytimizdan Sakura sayti. Bu sayt haqida yana ham sizga to'liqroq ma'lumot beraman va ba'ziga akkauntga kira olmayotgan odamlar uchun qanaqa qilib kirish o'rgatib o'taman. Saytda silka orqali kirganlarga mana shunaqa holat chiqadi. Sizlar bu joyda bemalol birinchiga telefon nomeringizlar, ikkinchi joyga parol va uchinchi joyga qayta parol qo'yib, akkauntingizni ro'yxatga o'tkazib olsanglar bo'ladi. Ya'ni siz birinchi yangi bo'lgan bo'lsangiz, mana shu bo'lim orqali ro'yxatga o'tasiz. Oxirida taklifnoma kodi deganda joyiga hech narsa kiritmasdan pastdan ro'yxatga o'tish tugmachasini bosasiz. Agar siz akkauntingizni ro'yxatga o'tkazganingizdan keyin yana kiraman desangiz, qanaqadir to'sqinlik qilinayotgan bo'lsa, siz bemalol Google'ga o'tishingiz kerak bo'ladi va mana bu akkauntingizni ro'yxatga o'tib bo'lganingizdan keyin sakura.com degan saytga kirishingiz kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa xatosiz yozishingiz kerak. Yozganingizdan keyin xuddi shunaqa saytga kirasiz va kirganingizdan keyin bu joyda ma'lumotlar bor. Xolos siz o'qib chiqing xolamasiz yo'q. Bu joyda siz download app tugmachasini bosib, programmasini yuklab olishingiz kerak bo'ladi va endi siz bemalol xuddi shunaqa programmasidan bemalol osonlikcha foydalansangiz bo'ladi va endi siz mana bu bo'limga tutib o'z akkauntingizga ham oson kirib olsangiz bo'ladi. Men hozir o'zim akkauntimga kirib to'liqroq ma'lumot beraman. Hozirda meni bu saytda ikkita akkauntim bor. Bittasi 200 000, bittasi 1 million so'm sarmoya kiritilgan va ikkalasidan har kuni pul yechyapman. Saytga kirganlar ekan mana shunaqa holat chiqadi va ko'rishingiz mumkin. Sayt haqida to'liqroq ma'lumotni mana shu joydan olsanglar bo'ladi. Bu saytdan qanaqa qilib sarmoya kiritib, qanaqa qilib pul ishlaymiz, shularni qisqa qilib tushuntiraman. Undan oldin birinchi bo'lib sizga qanaqa qilib pul yechish o'rgatib o'taman. Bu meni 200 000 sarmoya kiritgan akkauntim va buni hisobimni ko'rishingiz mumkin. 442 000 so'm pulim bor va hozir sizlar bilan bu pullarni yechib olaman. Uchun meniki bo'lim orqali biz yechib borish degan tugmachani ustiga bir marta bosib pul yechamiz va undan oldin esa mana shu bank hisob varaqasini bog'lash tugmachasi orqali o'zimiz kartamiz qo'shib olishimiz kerak deb bilasizlar. Uni meni cho'rgatdim albatta. Endi bu joyga kerakli miqdorda pul yozamiz. Misol uchun men 440 000 so'm pul yechib olaman. Aytgancha eslatib qo'y, pul yechish uchun avval siz sarmoya kiritishingiz kerak va bitta mahsulot sotib olishingiz kerak. Bu saytdan pul yechishda 10% komissiyasi bor va biz hisobimizga 374 000 so'm pul ketib tushar ekan. Mayli bir rozi, biz rozimiz. Endi bu bank hisob varaqasini qo'shdi degan tugmacha orqali o'zimizni mana shu qo'shib bo'lgan bank kartamiz ustiga bir marta shunday bossak avtomatik qo'shilib qoladi. Endi biz pastda bemalol darhol check-in degan tugmachani bosib, saytdan pullarimizni ichiga yechib olsak bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin bu joyda tushuntirib o'tgan toshni bir kun davomida aniq pulingizga kelib tushadi. Bu saytda men necha marta pul yechganman ko'rishingiz mumkin. Pul yechib olish tugmachasini bosib turib, biz tepada bemalol mana bu istorani ko'radigan bo'lsak, bu saytdan ko'rishingiz mumkin. Hozirda bugun 65 000, kecha 66 000, undan oldin esa 75 000 so'm pul yechgandim. Bu meni 1 million so'm sarmoya kiritgan akkauntim. Men 1 million kiritib qancha kuniga pul olyapman, hozirga tushuntiraman. Hozir bu saytda sizlar minimal 200 000 so'mdan boshlab sarmoya kiritib pul ishlasanglar bo'ladi. Maksimal bo'lsa, bu joyda 20 million so'm emas, 30 million so'm ekan. Xo'p, agar siz 200 000 so'm sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, kuniga 12 000 so'mdan pul olasiz. Agar 500 000 sarmoya kiritadigan bo'lsangiz, kuniga 31 000 so'mdan pul olasiz. Agar 1 million kiritadigan bo'lsangiz, kuniga 65 000 so'mdan pul olasiz. Men bu akkauntimda 65 000 so'mdan pul olyapman har kuni. Soat 12:00 da kechasi уже 1 daqiqa o'tgandan keyin sraz meni hisobimga 65 000 tushyapti va men saytga 1 million so'm sarmoya kiritganman. Va keyingilar esa 2 million so'm va siz kuniga 136 000 so'mdan pul yechib borsiz bo'ladi. Bu pullari har kuni yechib borsiz bo'ladi do'stlar. Shanba yakshanba umuman qizig'i yo'q. Ertalab soat 9 dan kechki 9 gacha. Keyingilarda o'zingizlar xuddi shu tarzda ko'rsatib chiqsanglar bo'ladi. Mana bu tugmacha orqali bo'lsa, ya'ni mana bu mening daromadim bo'lim orqali sizlar qaysi mahsulot olganingizni ko'rsanglar bo'ladi. Hozir menda mana 1 million so'm kelib chiqib ko'rishingiz mumkin. Men xuddi mana shuni sotib olganman va mana 3-chi kun uje, ya'ni 3 kundan beri men uje 65 000 so'mdan pul olib boryapman va hammasini 100% to'lab beryapti. Xo'p, bundan tashqari qanaqa qilib sarmoya kiritaman deganlar uchun hozir qisqa tushuntirib o'taman. Bu joyda bu meniki degan bo'limga o'tib olishimiz kerak bo'ladi va bu joyda saqlash degan tugmachani ustiga bir marta bosamiz. Bosganimizdan keyin men qanaqa qilib sarmoya kiritishni to'liq 100% o'rgatib o'tganman bundan oldingi videolarimda. Agar kimdir tushunmagan bo'lsa, hozir sizlarga yana qisqa tushuntirib o'taman. Bu joyda endi sizlar
qaysi ya'ni necha pul kiritmoqchi bo'lsangiz, xuddi shuni tanlaysizlar. 200 ming so'm, 500 ming so'm, 1 million so'm, qaysi biri bo'lsa xuddi shuni tanlaysizlar. Misol uchun 500 ming so'm. Endi bu joyda siz HKP, PP, OP degan turibdi. Sizlar xohlagan maslahat sizlar mana bu PP degani tanlashlar maslahat beraman. Men o'zim aynan shu orqali sarmoya kiritdim. Va sizlarga mana bu joyda qonun qoidalarini yozib o'tgan, sizlar bemalol ko'rib tushunsangizlar bo'ladi. Bir zo'ndan depozit qilish ustida bir marta bosamiz. Bosganimizdan keyin uje bizni boshqa saytga olib kirib ketdi. Ko'rishinglar mumkin. Endi biz mana buni kopiya qilishimiz kerak bo'ladi va aynan mana shu kartaga biz 500 ming so'm pul o'tkazishimiz kerak bo'ladi. 1000 so'm kam bo'lmasligi kerak. Agar 1000 so'm kam o'tkazsangiz ham sizlarga akkauntingizga pullar kelmasligi mumkin. Va jo'natganlardan keyin pas aplachina degan mana bu tugmacha turibdi. Shuni siz bir marta bosadigan bo'lsangiz, uje mana ko'rishinglar mumkin. Отправление успешно degan tugmacha chiqdi. Ya'ni yozuv chiqdi. Endi bizning hisobimizga pullarimiz kelib tushishi kerak taxminan 1-2 soatda. Agar siz 15 daqiqaning ichida mana shu pul mana shu kartaga 500 ming so'm pul o'tkazmaydigan bo'lsangiz, siz akkauntingiz, ya'ni pullaringiz kuyib ketishi mumkin. Ya'ni siz bu joyga zaifga berdingiz, lekin pul o'tkazmadingiz. Oradan 15 daqiqa o'tgandan keyin pul kiritadigan bo'lsangiz, pulingiz kelmasligi mumkin. Va akkauntingizga pulingiz kelib tushgandan keyin bu joyda 500 ming so'm paydo bo'lib qoladi va sizlarga mahsulotlar bo'limi orqali bemalol qaysingi pulingiz yetsa, xuddi shuni oldida sotib olishdan tugmachani ustiga bosasiz. Misol uchun 5 million sarmoya kiritgan bo'lsangiz, mana bu sotib olish ustiga bir marta bosasiz va pastda yana sotib olishdan yana ustiga bir marta bosasiz. Menimcha hamma narsani tushundinglar degan umiddaman. Undan tashqari mana ko'rishingiz mumkin, xolosinglar shu joyda o'zlarining programmani yuklasanglar bo'ladi va undan tashqari har kuni mana bu kalendar ustiga bir marta bosib ham kundalik pul olsanglar bo'ladi. Imzoni ustiga bir marta bosasiz va nusxa olishni bosasiz. Va bu joyda любой Telegram yoki любой narsani bittasi ustiga bosib beradigan bo'lsanglar, sizlar уже Telegramga o'tib kirib ketadi va endi ko'rishingiz mumkin, muvaffaqiyatli tizimga kiring degan yozuv chiqdi va endi hisobimizga 1000 so'm pul berildi, ko'rishingiz mumkin. Xuddi shu tariqa har kuni olsanglar bo'ladi. Sayt xuddi shu narsadan iborat. Bemalol sayt ssalkasi opisiyani ro'yxatda o'tib, pul ishlashni boshlasangiz bo'ladi. Hammaga rahmat, salomat bo'linglar.